Assalomu alaykum. Akilga kam tashkilotlar, xonadonlar, uylar, hamma yaxshi bo'lganlarga hamd sanolar shukrlar olsin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga durud salom olsin. Mana 12 viloyatda hamma shaharga chiqarib bo'ldim. 15-20 kunga keldim. Akam oldilariga shunchalik hurmat qilib xizmatini qilyapti. Akamning kasb-korlariga, umrlariga, rizqlariga Alloh baraka bersin. Nima niyat qilishsa Alloh taolo niyatlariga sizlar aytsa Allohu akbar. Mana akalar, men misol dorilarga kelgan bo'lsam, mana shu yerdan dorilarni oladigan bo'lsam, men bitta tushuntirib bu yerda metodika deylar, tushuntira olmayapti. Mana shu dorilarni men olqishda berilmasdan shu dorilar hali. Makralan bormi, telan bormi, diksa doksasining gintadoksilar bormi? 1 litrli bankaga tayinlab berilyapti. Shu kaptallardan ko'rib turib, balla aytyapti, aka, kaptallarimiz zo'r bo'lib qolyapti deyapti. Mana misol qandaqa vitapga kiradigan bo'lsangiz, boshqa odamni olyaptirsangiz, aka qachon berish kerak deb so'rab oldi. Mendan so'rayotmayman. Mendan olsalaring mana 15-20 kun ichida men eplab sirazi chiqaryapman, dorilarni korobkalarga, korobkaga, paketlarga solib, shopirga berib, tushuntirib, tayinlab beryapman. Ular borib dorilar olgandan keyin, Rustam aka dori keldi deyapman, tayinlab beryapman. Shunchalik men shu tayinlab beryapman, akam shunchalik olib beraman, mana shunday shishalarga solib berishyapti, akamning kasb-korlariga, umrlariga Alloh baraka bersin. Birinchi o'rinda 10 ta odamimning zakasim bor. Birinchi o'rinda Sardorxon akamga hozirroq chiqarib yuboraman. Uyimga boraman, syomka olib Toshkentga chiqarib yuboraman. Videolarni oblab rahmat deb lak deb yozinglar.